Assalomu alaykum. Ismim Firdavs Abdurahmonov, psixologman. Keling, bu videoni siz nima uchun ko'rishingiz kerak? Agarda sizda muammolar bor, siz necha yosh bo'lishingizdan qat'i nazar va bu muammolar sizni qiynashi mumkin. Bu xafagarchilik, alam, stress, tushkunlik, vahima, qo'rquv. Qo'rquvni ham juda ham ko'p turi bor, ya'ni o'lib qolishdan qo'rquv, bankrot bo'lib qolishdan qo'rquv, yaqinini yo'qotishdan qo'rquv, kelajakda maqsadlariga erisha olmasligidan qo'rquv. Bulardan tashqari yana qo'rquvlar bor, hayvonlarga nisbatan qo'rquvlar. Xullas, keyingi holat sizda oilaviy muammolar bo'lishi mumkin. Turmush o'rtog'ingiz bilan, farzandlaringiz bilan, yaqinlaringiz bilan, sizning ishingizda muammo bo'lishi mumkin. Biznesda, shaxsiy hayotingizda, o'zingizda, xullas kalom, ish bilan bog'liq barcha muammolar, xodimlar bilan kelisha olmaslik yoki xodimlarni boshqara olmaslik. Agarda sizni hayotingizda yuqorida sanab o'tgan muammolar bo'ladigan bo'lsa, keling, bu muammolarni hozir sizga juda ham oson yechish uslubini o'rgataman. Hech o'ylab ko'rganmisiz? Insonni nima azob beradi? Ya'ni biror-bir vaziyatni misol keltiring. Vaziyat va bu vaziyatga nisbatan ikki insonni munosabati ikki xil bo'ladi. Tasavvur qiling, siz mashinangizni borib qayergadir urdingiz. Tasavvur qiling va bu vaziyatdan sizni jahlingiz chiqdi, asabiylashdingiz, bu sizga juda ham og'ir yoki qattiq stressni berdi. Ikkinchi holatda ikkinchi inson mashinasini borib urdi, hech qanaqangi reaksiyani his qilmadi. Ammo ikkalasini siz aytishingiz mumkin. Moddiy ahvoli boshqa-boshqa bo'lishi mumkin, bittasi boy, bittasi kambag'al bo'lishi mumkin. Yo'q, moddiy ahvoli ham bir xil. Ammo ikkalasini holati ikki xil. Bittasi asabiylashdi, ikkinchisi esa o'zini xotirjam tutdi. Bundan xulosa qilish mumkinki, vaziyatlar bizni azob bermaydi. Vaziyatlarga bo'lgan munosabat azob beradi. Bir o'ylab ko'ring, o'sha mashinani avtohalokatga uchragan vaziyatiga bo'lgan munosabati qanaqa birinchisini yoki ikkinchisini munosabati qanaqa? Xuddi shunday, agarda sizni atrofingizdagi muammolaringizga nisbatan, vaziyatlarga nisbatan munosabatingiz o'zgarmas ekan, unda hech qachon siz muammolaringizga yechim topolmaysiz. Ikkinchi holat, har bitta muammoni ko'pchilik tez va oson yechishga harakat qilishadi. Muammoni tez bartaraf qilish uchun erkak kishi masalan qo'lini ishlatishi mumkin. Ayol kishi jahlini ishlatadi, ko'z yosh qilishi mumkin, yig'lashi mumkin yoki o'sha holatdan butunlay uzoqlashishi mumkin. Bu bilan muammo hal bo'lib qoladimi? Albatta yo'q. Oddiygina misol, er-xotin o'rtasidagi muammolar hatto bizni farzandlarimizda ham uchrashi mumkinligini siz bilarmidingiz? Hatto qashshoqlik ham otadan, onadan meros bo'lib o'tishini chi? Hattoki o'rtadagi kelishmovchiliklar ham farzandlarga meros bo'lib o'tishini ko'rganmisiz? Bu xuddiki zanjirga o'xshab, bu avloddan bu avlodga o'tib ketaveradi. Qachonki o'rtada chiqib bir kishi shu zanjirni uzmas ekan, bu zanjir davomli bo'lib ketadi. Onaning xarakteri bolaga ko'chadi. Bolaning xarakteri xuddi shunday uning farzandiga ko'chadi. Bularni barchasini uzish uchun esa inson bilimli bo'lishi kerak. Agarda sizni qarashlaringiz va bilimlaringiz yetarli darajada bo'lsa, ma'lum bir vaziyatlarga bo'lgan munosabatingiz o'zgarsa, sizda shunda hayotingizda o'zgarish bo'ladi. Va albatta siz sizni qiynaydigan muammolarni, siz ildizlarini topishingiz kerak. Sabablari qayerda? Sizni bu holatga tushirib qo'ygan vaziyat aslida nima? Bu vaziyatning tagida yotgan narsa nimadan iborat? Agarda siz bu sabablarni aniqlaydigan bo'lsangiz, siz albatta har qanday munosabatga, har qanday muammoga yechim topishingiz mumkin. Agarda siz muammoga, yana bir marta aytaman, oson yechim topishga harakat qilsangiz, hech qachon yechim bo'lmaydi. Agarda siz muammolarni hammasini yechim topishingizni yagona bir usuli bor. Bu xulq-atvor o'zgarishidir. Xulq-atvor degani bu sizni o'zingizga bo'lgan munosabatingiz, atrofga bo'lgan munosabatingiz, xarakteringiz, o'zingizni tutishingiz, barcha-barchasi. Hatto o'zingizga bo'lgan munosabatingiz ham sizni xulq-atvoringizga kiradi. Demak, birinchi o'zgarish kerak bo'lgan narsa bu xulq-atvor. Xulq-atvor o'zgarishi uchun esa sizni fikrlaringiz o'zgarishi kerak. Albatta, sizda o'zgarishga nisbatan ehtiyoj bo'lish kerak. Sizda albatta rivojlanishga nisbatan ehtiyoj bo'lish kerak. Shunda sizda haqiqiy transformatsiya holati bo'ladi. Transformatsiya holati bu insonni bir yomon holatdan ikkinchi yaxshi holatga o'tishi, insonni hozirgi holatidan yaxshi holatga o'zgarishga misol bo'ladi. Agarda sizda turli xil muammolar bo'lsa, ahamiyati yo'q, bir o'ylab ko'ring, sizda qanaqa muammolar bor va bu muammolarni yechish uchun siz qanday harakat qilyapsiz va shu harakatingiz sizni qoniqtiradimi? Agar harakatlaringiz qoniqtirmayotgan bo'lsa, siz bu muammolarga to'g'ri va yechim topishni istasangiz, munosabatlarda har qanday inson bilan yaxshi munosabatga kirishib ketishni, o'zingizdagi xavotirlar, qo'rquvlar, stresslar va depressiyalarga yechim topishni istasangiz, dorilarsiz, ishingizda yuqori natijalarga erishish siz uchun qiziq bo'lsa, unda sizni terapiyaga taklif qilaman. Bu terapiya orqali sizda qisqa vaqt ichida yillar davomidagi muammolarga yechim topishingiz
qilishingiz mumkin bo'ladi va albatta siz terapiyaga kelishdan oldin tayyor bo'lishingiz kerak. Albatta, men hayotimni o'zgarishga tayyorman va buning uchun bor imkoniyatimni ishga solaman degan dasturni miyangizga singdirishingiz kerak bo'ladi. Shundagina natijalar ajoyib bo'ladi. Yana bir marta aytaman. Agarda siz o'zgarishga tayyor bo'lsangiz, hoziroq murojaat qiling va to'liq ma'lumotni olishingiz mumkin bo'ladi. Lekin o'rtada yana bir savol tug'iladi. Siz kimsiz? Nima uchun sizga murojaat qilishim kerak? Men mutaxassisligim bo'yicha psixologman. Moskva psixanaliz bitiruvchisi, Samarqand davlat universiteti bitiruvchisi va 7 yildan buyon, 2017 yildan buyon konsultatsiyalar, terapiyalar olib boraman. Nova psixologiya markazi, Nova o'quv markazi rahbariman va ko'plab treninglar, ko'plab terapiyalar muallifiman. Sizni o'z terapiyamda kutib qolaman. Agar muammolaringizga yechim topishga tayyor bo'lsangiz, albatta siz bilan ko'rishish nasib etadi. Sog' va salomat bo'ling.